Ahmad Lutfi. Saodat asri qissalari. Intizor kutilgan tong. Birinchi kitob. Nurulloh Muhammad Raufxon tahriri ostida Nargiza Rahmat qizi va Nodirxon Hasan tarjimasi. Ahmad Lutfi hozirgi zamon adibi, tarixchi olim. Biz e'tiboringizga havola etayotgan intizor kutilgan tong qissasi Saodat asridan hikoya qiluvchi 6 jildli asarning birinchi kitobidir. Kitob to'la holida janobi payg'ambarimiz alayhissalomning tug'ilishlaridan to vafotlariga qadar muborak hayotlarini qamrab oladi. Xuddi shu mavzuga bag'ishlangan boshqa asarlardan farqi, muallif aniq tarixiy voqea hodisalarini o'ziga xos badiiy yo'sinda aks ettirganidir. Natijada u g'oyat o'qishli chiqqan. Bu kitoblarning mashhur bo'lib ketganini shundan ham bilsa bo'ladiki, asar ko'p marta nashr qilinganidir. Inshaalloh sizlarga ham yoqadi degan umiddamiz. Muallifdan. Saodat yo'lining eng ulug' va eng so'nggi rahbari. Alloh taoloning eng sevgili quli va elchisi Hazrati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam janoblarining go'zal, barkamol, o'rnakli hayotlarini butun borlig'icha aynan tasvirlash, ashobining unga nisbatan muhabbatini, vafodorlik tuyg'ularini mukammal ko'rsatish, dushmanlarining kin va hasadga to'la xatti-harakatlarini to'lisicha ifodalab berish, fikrimizcha hech bir insonning qo'lidan kelmaydi. Masalan, Abu Bakr hazratlarining janobi Rasulullohga bo'lgan mehr-muhabbati, Abu Jahldagi kin va hasad Ummon kabi cheksiz, chegarasizdir. Hozirga qadar aytilganlar ham, aytilajak gaplar ham shu Ummondan bir necha qatradir xolos. 100 yillarcha davom etgan tussiz, mas'uliyatsiz hayot, bu hayot ichidagi yaxshi yomon, ibrat olish mumkin bo'lgan e'tiqod, axloq, odat va an'analar. Undan keyin ilohiy amr hilpiratgan tavhid sanjog'i va haq bilan botil orasida yuzaga kelgan buyuk kurash. Qo'lingizdagi kitobning birinchi bo'limi Sarvari Anbiyo janoblarining tug'ilishidan to nubuvat vazifasini olgunga qadar kechgan hayotlarini va o'shandagi johiliyat davrini aks ettiradi. Undan keyingi nubuvat va risolat vazifasini olgandan to Parvardigorga qovushganlariga qadar o'tgan vaqt saodat davri deyiladi. Oydinliklar sari deb nomlangan ikkinchi bo'lim shu davrning ilk pallalaridan hikoya qiladi. O'ylaymizki, ushbu kitobni o'qiganlar orasidan payg'ambarimizni yanada yaqindan tanidim, yanada ko'proq sevadigan bo'ldim deydigan biror inson chiqar va huzuri ilohiyda ham shunday shohidlik berar. Ana shunda bu kitobdan kutilgan natija mukofotga erishgan bo'lamiz. Asarning bu jildida payg'ambarlik vazifasi kelguniga qadar Rasulullohning muborak ismi shariflariga sallallohu alayhi va sallam salovati qo'shilmagan. Biroq buni Rasulu Akramga nisbatan hurmatsizlik deb tushunmaslik kerak. Kitobda qo'ldan kelganicha hurmatga rioya qilingan. Bugun ham markada muboraklarda samimiyat ila salotu salom aytganlarga shonlarga yarashadigan darajada muomala qilishlariga ishonganimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga abadiyatlar qadar va olingan nafaslar sonicha salotu salomlar aytamiz.
Alloh taolo sari eltguvchi yagona saodat va hidoyat yo'li bor. U ham bo'lsa payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ko'rsatgan yo'ldir. Insoniyat erishi oladigan eng yuksak axloq qanday bo'lishi lozimligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shaxsan yashab ko'rsatganlar. Bundan boshqa yo'l qidirgan kimsa badbaxt bo'lur. Uni kamsitgan kishi dunyo va oxiratda xor uzor bo'lur. Unga qarshi chiqqanlar alal oqibat balo qazoga giriftor bo'lur. U zotga bo'lgan sevgi, ibodat, u zotning sharafli ismlarini zikr etish saodat, u kishining shafoatlardan mahrum bo'lish falokatdir. U zoti sharifga, u zotning yo'llaridan yurganlarga, u zotga xos ummat bo'lishga g'ayrat qilayotganlarga salomlar bo'lsin. Inson sevgani bilan birgadir hadisi xabar bergan saodatga erishganlarga salom. Bugun bir soatgina Rasulullohni uyimda mehmon qilsam qanday baxtiyor bo'lardim. Do'konimga borayotganimda oldimda payg'ambarimiz yurib borayotganlarini ko'rsam, men o'zim qanday yurgan bo'lardim. Men qatnashayotgan majlisda Nabiy akram janoblari sallallohu alayhi va sallam ham o'tirgan bo'lsalar, men o'zimni qanday tutardim? Janobi Rasululloh yashagan saodat davrida yashaganimda, u zotga hurmatim qanday bo'lardi? Kabi hayajonli savollarni o'ziga bera oluvchi va bularni aziz umrida tatbiq qilish fursatini topguvchi, yotardi u kishining sevgisi yodi bilan uyquga ketguvchi, uyg'onganida u zotning gul bo'ylarini hidlash fikri ila turadigan mo'minlarga salomlar bo'lsin. Tilim seni so'ylasin, qalbim doim seni eslasin, sevginga to'qnashmagan qalb ko'ksimda bo'lmasin, mushk taratgan tuprog'inga yuzlarimni surmasam, isyon ila chirigan ko'zlarim yumilmasin. يا رسول المحبه يا رسول السلام يا حبيبي